Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qalay, yangi qo'shiq yoqdimi? Odilning bu xabari ayolni adoyi tamom qildi. Yig'lab yubordi. Qanaqa odamsan o'zi ablah, shunaqa ham razil bo'lasanmi deb baralla yig'lab yubordi. So'ng Odilga javob yozdi. Iltimos, meni tinch qo'ying, oilamni buzmang. Ayting, nima qilsam meni o'z holimga qo'yasiz? Ana endi o'zingizga keldingiz, oyim tilla. Endi sizlab yozdi Odil. Men ko'p narsa istamayman. So'raganimni berib tursangiz bo'ldi. Nima kerak sizga? Pul. Ja, ko'p emas, shu har oyda 2-3 million berib tursangiz, sizni umuman tashvishga qo'ymayman. 2-3 million esingizni yeb qo'yibsiz. Qayerdan topaman shuncha pulni? Bunisi endi sizning muammoingiz. Agar oilangiz buzilishini istamasangiz, aytganimga ko'nasiz, tamom. Nazokatning miyasi g'ovlab ketdi. Ayolni arosatda qoldirish uchun Odil ham internetdan chiqib ketdi. Nazokat internetga kirgan kuniga mingdan ming pushaymon edi. Uni mana shu bosh og'riq saytga a'zo qilgan Salimani yomon ko'rib ketdi. Shu payt miyasiga bir fikr keldi-yu, yuziga sal qizillik yugurganday bo'ldi. Salima bilan uchrashsam, Odilga meni tinch qo'yishini aytishini so'rayman. Axir uning tanishi-ku bir amallar. U shu xayolda biroz yengil tortib, kechki ovqat tayyorlashga kirishdi. Uchrashuv joyiga yaqinlashgani sari Tolibning yurak urishi tezlashib boraverdi. Nihoyat, yozishmalarda aytilgan joy, xiyobonga keldi-yu, nigohlari bilan yangi suhbatdoshini qidirdi. Mabodo meni qidirmayapsizmi? Tolib ortiga o'girildi-yu, qop-qora ko'zoynak taqqan, oldi ochiq ko'ylak kiygan, sochlarini yelkasiga tashlab olgan chiroyli qizni ko'rib, bir muddat es-hushini yo'qotib qo'ydi. Iye, siz Gulixonmisiz? Ha, deya qizga boshdan oyoq qarab chiqdi yigit. Xuddi o'zisiz. Men o'ylagandan ham chiroyli ekansiz. Siz ham chakki emassiz, deya erkalangan namo gapirdi qiz. Balki biror joyda o'tirarmiz? Albatta, albatta Gulixon, siz tek sohib jamolga yo'q deyish gunohi azim. Ular yo'l bo'yidagi restoranga kirishdi. Tolibning jag'i ochilib ketdi. Bir gapirib 10 kuladi. Guli esa ofitsiant keltirgan menyuni bittalab o'qib chiqdi-da buyurtma berdi. Obbo Gulixone, bu internet deganlari ham bor bo'lsin-da, buni qarang, sizdek sohib jamolni qayerdan topardim bo'lmasa? Mening taklifim nima bo'ladi? Tolib gapirishdan to'xtab qoldi. Xuddi qizning gapini anglolmaganday turdi. Keyin esiga tushgan bo'lib qo'lini siltadi. Ha, umi, bo'ladi xudo xohlasa. Endi ajrashish oson emas-da. O'rtada bolalar bor, ham salkam 10 yillik turmush. Sekin-sekin, Tolib aka, deya gapni bo'ldi Guli. Sekin emas, tez bo'lsin. Men siz bilan mana bunoqa qilib yashirincha uchrashib yurmoqchi emasman. Bemalol davrimni surmoqchiman. Yo siz buni xohlamaysizmi? Nega endi og'zining tanobi qochdi Tolibning? Sizdek qiz bilan birga yashash har qanday erkakning orzusi-ku. Unda tezlashtiring. Tolib restorandan shalvarab chiqdi. Chunki juda nozik, ingichka ko'rinadigan Gulixon bir dunyo narsani paqqos tushirgan, bu yeguliklarning narxini to'lagan Tolibning esa cho'ntagida bir miri ham qolmagandi. Nazokat Salimani naq yarim soat kutdi. Kutganda vaqtning ham imillashi rost ekan. Shu yarim soat yarim asrdek tuyuldi unga. Nihoyat uzoqdan shoshilib kelayotgan Salimani ko'rdi-yu, yengil nafas oldi. Kuttirib qo'ymadimmi? Deya u bilan so'rashdi Salima yetib kelgach. Yur, birorta kafeda o'tirib gaplashamiz. Ular shinamgina kafelardan biriga kirishdi. Salima ikkita qahva aytdi-da, ro'parasidagi stulga o'tirgan dugonasiga biroz qarab turdi. Odam puli ko'payib boyib ketsa, bosar tusarini bilmay qolarkanda, a? Dedi so'ng dabdurustdan. Nazokat bu gapning mag'zini chaqolmay turdi. Bu nima deganing? Deya so'radi keyin. Eringning lavozimi oshib, puling ko'paygandan keyin yangi sarguzashtlarni xohlab qoldingmi? Bu gap endi nazokatni umuman gangitib qo'ydi. Nima deyapsan? Qanaqa sarguzasht? Tuppa tuzuk Odilni yo'ldan uribsan-ku. Nima? Shu gapni sen aytyapsanmi? Axir qanaqaligimni bilasan-ku. Bilaman deb o'ylardim, lekin odamning olasi ichida bo'lar ekan-da dugon. Haddingdan oshma Salima. Hammasiga o'sha Odiling aybdor. Salima kresloga yastanib o'tirdi-da, ikki kaftini bir-biriga urishtirib qarsak chaldi. Buning nimaligini bilasanmi?
bu qars ikki qo'ldan chiqadi degani. Javob bermagan edi, yozmagan edi. Nima? Axir o'zing-ku bechora jabr chekkan, yaxshi suhbatdosh degan. Voy voy voy, buning gapini qaranglar. Salima yon atrofiga qarab oldi. Hali hammasiga sen aybdorsan dersan ha? Nima? Men aybdormanmi bo'lmasa? Qoshini chimirdi Nazokat. Qunajin ko'zini suzmasa buqa adnoga kirmaydi. Ey, men sen bilan janjallashgani kelganim yo'q. So'raganimni olib keldingmi? Nazokat sumkasidan ikki dasta mingtalikni chiqardi. Pulni ko'rgan Salimaning esa ko'zlari yonib ketdi. Bu boshqa gap. Shu pul jigardan bo'lgani rost ekanda, buni qachon qaytaray? Topgan payting berarsan. Agar bir muammoimni hal qilib bersang, shu puldan kechib yuboraman. Yo'g'e, seni nima qiynayapti? Ana bu Odiling mendan 2-3 million so'rayapti. Har oyda shunchadan berib turishim kerakmish. Bo'lmasa Davron akamga aytib, meni shu muammoga aralashtirmasang yaxshi bo'lardi. Oilaviy mashmashalarga tobim yo'q. O'zing hal qilaver. Endi chetga chiqmoqchimisan? Hamma narsani boshlab qo'yba. Salima oldinga engashdi. Nazokatga sovuqdan sovuq qaradi. Senga hozirgina aytdim meni ayblama deb. Yo gap bu quloqingdan kirib Nargisdan chiqib ketadimi, ha? O'zingni oppoq qilib ko'rsatma. Agar sen o'sha bilan tanishtirmaganingda, sen yosh bolamisan? Mana bu bilan gaplash desa gaplashib ketaveradigan gaplashmagin edi. O'zing o'lib turganding-ku, qachon Odil bilan tanisharkinman deb. Bo'lmasa, sizni sevaman Odil akajon deb yaltoqlanib, qo'yniga ilondek sirg'alib kirib olarmiding? Nazokat ortiq chidab tura olmadi. Dugonasining yuziga chang soldi. Buni kutmagan Salima o'zini keskin ravishda orqaga tashladi. Natijada muvozanatini yo'qotib, ortga yiqilib tushdi. Yiqilayotib esa stol ustidagi dasturxonga tirmashdi. Oqibatda dasturxon ham Salima bilan birga yerga tushdi. Piyola yu choynaklar esa chil-chil bo'ldi. Hali shunaqami? Dedi Salima o'rnidan turarkan Nazokatga chaqchayib. Endi o'zingdan ko'r. Eringa hammasini aytib berib, oilangni buzmasam, otimni boshqa qo'yaman. Salima restorandan chiqib keta boshladi. Vaziyat juda keskin tus olganini bilgach, nima qilib qo'yganini sezgan Nazokat esa dugonasining ortidan ergashdi. Shoshma Salima, dedi dugonasining qo'lidan tortib. Kechir, asabim chatoq bo'lib qolgan oxirgi paytlarda. Hozir ham o'zimni boshqara olmay qoldim. Mendan xafa bo'lma, iltimos. Erimga hech narsani aytib berma. Sen shu yerda ham o'zingni o'ylayapsan. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Mana buni kim to'laydi? Deya Salima qahva to'kilib ho'l bo'lgan ust boshini ko'rsatdi. Pulini beraman. Faqat shashtingdan qayt, yalina boshladi Nazokat. Oilam buzilib ketmasin. Rahming kelsin menga. Salima Nazokatga achingan namo tikilib turdi da, mayli, chin dugonam bo'lganing uchun roziman, deya soxta jilmaydi. So'ng qo'shib qo'ydi. Yana ikki pochka mingtalik olib kelasan. Senga bu muammo emas-ku. Bo'pti, men ketdim. Nazokat tilini tishlab qoldi. Chunki u Salimaning yordamida Odildan qutulishni niyat qilgandi. Ammo aksincha bo'ldi. Salimani deb yana bitta muammo orttirib oldi. Tinchlikmi? Ja, xursandsiz. Davron so'nggi paytlarda Tolibni faqat asabiy holda ko'rishga o'rganib qolgandi. Shuning uchun ham bu safar hamkasbini xursand ko'rib, o'zining ham yuziga tabassum yugurdi. Nimasini aytasiz, dedi Tolib stulga o'tirib. Ajrashyapman va uylanyapman. Nima? Bu qanaqasi bo'ldi? Shunaqasi, uni zamonaviylik deydi. Gulixonga uylanyapman. Vah, vah, u shunaqa chiroyliki. Yana ham bilmadim-u, chiroylining ichida shayton bo'ladi deyishadi. Tag'in, qo'ying bunaqa gaplarni. Aytganday, yana bir gap bor. Endi buni qanday qabul qilasiz bilmadim. Qanaqa gap ekan? Shu o'zingiz bilasiz. Chiroyli qizning talablari ham ko'p bo'ladi. Shunga keliningiz ham endi xullas bu yog'i pulga borib taqalyapti. Agar yo'q demasangiz, lavozimimni ko'tarish haqida. Shoshmang, shoshmang Tolib aka. Siz men shu paytgacha bilgan o'sha Tolibmisiz? Bizning ishxonadagi qonun qoidalarini bilasiz. Bizda lavozim necha marta uylanishiga qarab emas, qilgan mehnatiga qarab ko'tariladi. Yo bundan bexabarmisiz? Davron hamkasbidan keskin gapni, siz meni kim deb o'ylayapsiz? Bunday piching qilganingiz nimasi? Qabilidagi isyonni kutgandi. Ammo umuman teskari voqea sodir bo'ldi. Tolib Davronga yaqinroq keldi-da, Davronjon, yo'q demang,
Iltimos sizdan, qo'lingizdan keladi-ku, meni yaxshiroq lavozimga tavsiya qiling, sizni hurmat qilishadi-ku, gapingizni ham inobatga olishadi. Meni kechirasiz, lekin arzimaydigan odamga yuqori lavozim taklif qila olmayman. Ilojim ham, imkonim ham, xohishim ham yo'q. Davron bunchalik keskin gapirmoqchi emasdi, ammo Tolibning hozirgi ahvoli uning g'ashini keltirgandi. Shuning uchun ayab o'tirmadi. Shunaqami? Bu ishxonaga ancha mehnatim singan. Men kelganimda siz yo'q edingiz, ishga keyin keldingiz. Endi esa kursiga o'tirib olib odamni mensimayapsiz. Davron miyig'ida kulimsiradi. Bunaqa gaplaringizni qo'ying. Hozirgi ahvolingizga bir tashqaridan qarang. Qo'lingizdan ko'p narsa keladi. O'zingizga yarasha oringiz, nomusingiz bor. Endi qayoqdagi bir ayolni deb shu ko'yga tushib o'tirish shartmi? Yana tuppa tuzik oilangizni ham buzdingiz. Qoyilmasman sizga, qoyilmasman. Tolib bir og'iz ham gapirmasdan eshikni qarsillatib yopgancha chiqib ketdi. Bugun oyning birinchi haftasi tugaydi. Yana 3 hafta qoldi. Demak, roppa-rosa 21 kundan keyin siz bilan uchrashamiz. Bahonada bir-birimizni ko'rib ham olamiz. Nima dedingiz? Nazokatning peshonasi tirishdi. Erkak bo'lmay o'l dedi ichida. Ayol kishini qo'rqitib, bir ojizaning hisobiga yashashni qanday qilib o'zingga ep ko'rasan? Bilaman, barmoqlaringiz qaltirab, yurak urishingiz tezlashib ketdi. Hech qisi yo'q, o'tib ketadi. Ha, endi mendan shuncha foydalandingiz, rohatini ham ko'ring-da. Nazokat baribir javob yozmadi. Internetdan chiqib ketib qo'ya qoldi. Ayol ikki o't orasida qolgandi. Davronning lavozimi ko'tarilgan bo'lsa-da, xarajati ham o'ziga yarasha edi. Kvartiradan chiqib, yangi hovliga ko'chib o'tish harakatida yurgandi. Qolaversa, Nazokat o'zining ta'biri bilan aytganda, surbetga pul berishni istamadi. Davron ishdan kelganida, Nazokat endigina kechki ovqatni tayyorlab bo'lgandi. Ular kechki ovqatni yeb bo'lishgach, Davron karavotga yon boshladi. Bugun juda qiziq voqea bo'ldi, dedi shiftga o'ychan tikilib. Sevara degan kotibam bor. O'sha bir yigit bilan gaplashib turar ekan. Haqiqatan ham Sevara yigitni yaxshi ko'rardi. Bu haqda eshitgandim, lekin yigitni ko'rmagandim. Yigit esa bir vaqtning o'zida boshqasi bilan ham yurar ekan. Voy beting qursin, dedi Nazokat bosh chayqab. Bu yog'ini eshit. Sevara buni bilib qolib, yigit bilan orani uzibdi. Bugun o'sha yigit keldi ishxonaga. Qizga rosa baqirdi. Nima gap deb chiqsam, yigit nuqul telefonini ko'rsatadi qizga. Sevara esa yig'laydi. Jahlim chiqib ketdi. Yigitning qo'lidan telefonni tortib oldim-da, kompyuterga ulab videoni ko'rdim. Ablah, maxsus programmada Sevaraning rasmidan foydalanib, boshqa bir qizga Sevaraning boshini qo'yib montaj qilibdi. Ishxonadan haydab yubordim. Nazokat yalt etib eriga qaradi. Bir odamning rasmiga boshqasining boshini qo'yish mumkinmi? Ha, hozir texnika rivojlangan zamonda hamma narsaning iloji bor. Aytdim-ku, rasm tugul videoga shunaqa montaj qilibdi. Nazokatning ko'zi charaqlab ketdi. Rahmat sizga, dedi turmush o'rtog'iga qarab. Qo'ysang-chi, bu rahmatni o'zicha tushundi Davron. Burchimni qildim xolos. Nazokat erini ishga kuzatib qo'ygach, tezda telefonining rasmlar saqlanadigan papkasiga kirdi-da, Odil jo'natgan rasmni diqqat bilan tomosha qildi. Boshida ko'zi yaxshi ilg'amagandi. Rasmni kattalashtirdi. Nega ertaroq shu ishni qilmadim-a? Dedi Nazokat rasmdagi qizning barmog'idagi xolga qarab. Axir menda xol yo'q-ku. Endi ahmog'ingni topib bo'psanlar, ablahlar.